Bir qiz bilan bir bachani dostoni, ikkovi bir-birini bir to'yga ko'rib, juda bir-birini sevib qoladilar. Bir yil ikkovi o'ynashib, kulishib, bir-biri bilan gaplashib, xo'p bir yildan keyin bu bacha Eron tomonga safar qilmoqchi bo'ladi. Bu qiz bariga noma bitdi, aytadi nomaga: "Ey sevgilim, ketishi zarur emas edi, agar ham ketasiz majburan, past tezroq qayting lutfan meni uchun." Xo'p, bu mashqasi ko'zlari giryon bo'lib qoladi. Bacha Eron tomon, qalbi bir yon, ko'zi giryon bo'lib, sinasi abgor bo'lib yo'lga tushib, Eronga yetishib, qancha orzu armonlar bilan, mushaqqatlar bilan, sovuq demay, issiq demay ishlarni qilib, o'ziga pul yig'ib shu qizga yetishaman deb, vali bu bachani umidi xalqqa yakson bo'lib bir kuni xabar keladi, bu sevgilisini qaysi bir bundan ko'ra puldorga beribdilar. Bacha ko'p jigarxon bo'lib yig'lab, juda betoqat bo'lib, "Ey nomard, mendan ko'ra ko'proq pulni ko'rib, ota-onang seni mendan judo qildi. Sen haqqimda nomardlik qilding. Seni xotiralaringga, seni yodingga, seni u shirin so'zlaringga, seni bilan u aynalganlarim esimga tushib, endim aloy olaman" deb bu xondandi. She'rini shoir Qudratullo Jonov Dilso'zga yozdirib, men Inoyatullo Saharga o'qitib, Valayat Faryobul Solih Gulsivon Qari Tagobshondan, hozircha mamlakati Erondan farmoyish bergan hinog'amiz Jonaga joni g'afurini o'z farmoyishda o'qiydi. Ishting sog' bo'ling, sog'likda yashanglar. Agar ham mana shunday qo'shiqlarni istasangizlar, siz aziz do'stlarim, meni iste'dodli yagona mashhur shoirim shoir Qudratullo Jonov Dilso'z bilan ham tamas bo'la olasizlar. Unutmang do'stlarim. Bevafo qiz yetish, necha aytar so'zim bor. Shu zamonning qizlari bexib beradi ozor. Qonidan sigir charsga bugun bo'laman duchor. Shu zamonning qizlari bexib beradi ozor. Shu zamonning qizlari bo'libdi va'da xillof. Shoir Qudratullo Jonov Dilso'z Inoyatullo Saharni toza qo'shiqlarni Judoyi nomzod to'y muboraki, oshiqi musofiri, sunnat to'y muboraki, tavallud muboraki, mana shunday xonadonlarni farmoyish bermoqchi bo'lsangizlar, Qudratullo Dilso'z taqdim qiladi. Sevaman deb halati, sevmadi dildan meni, bir nomard qiz qilimda xanjar urdi meni. Diyaman deb halati, sevmadi dildan meni, sendan boshqa kimim bor, dardi dilim aytgani. Sendan boshqa kimim bor, dardi dilim aytgani. Shoir Qudratullo Jonov Dilso'z hamisha va hamisha kecha va kunduz siz aziz do'stlarning xizmatlaringizda. Shoir Qudratullo Jonov Dilso'zning WhatsApp raqamlari 099 10 18 51 47. Unutmang do'stlarim, atman ham tamas bo'la olasizlar. Jonim jigarxon bu, yosh to'kmagin ko'zingdan, baxudo hay sevgilim, muhabbatim o'zingdan. Jonim jigarxon bu, yosh to'kmagin ko'zingdan, judolik yomon bo'lar, bilasan sen so'zimni. Jonaga jon aytadi, bilasan sen so'zimni.
Canavar şu vaqtni qizlari bexichalak nomard yorim deyib o'zimni qimmanab ko'r Canavar şu vaqtni qizlari bexichalak qalbidan bevafo qiz qilmoqchi mani bilak WhatsApp bilan yumida qilmoqchi mani bilak Yaxshi gap aytib havolashib qiladi Seni bilan o'ynashib jigar bag'ring qiladi Yaxshi gaplashib seni oshiq qiladi Rishqan qilib do'sti dushman men ustimdan kuladi Canavar g'am qilma bir bevafo qiz uchun Rayshon bo'lib muncha jigaringni qilma xon Canavar g'am qilma bir bevafo qiz uchun Shoyat qilgan ishida jigarxon bo'lsa bir kun Shoyat qilgan ishida jigarxon bo'lsa bir kun Nasiyatim shulmani hay do'sti qadrdoni Shuni yaxshi ko'rdim surolmadim davronim Shu qiz bilan birga bo'lib surolmadim davronim Menga nomardlik qilib ketdi sevgan jononim Shoir Qudratilla dilsiz yozib berdi dostonim Bevafoni qilay qalbim shikasta bo'lgan Meni sevgan nigorim bir puldorga yor bo'lgan Meni haqqimga shu nomard bexiyonat qilgan Meni tashlayib ketdi bir puldorga yor bo'lgan Meni g'arib ko'rib bir puldorga yor bo'lgan Shu zamonda qizidan jigar bag'rim qon bo'lgan Bavar qilib naylayin zindagim vayron bo'lgan Azob ko'rib qoldidan holim pirayshon bo'lgan O'sha sevgan nigorim bugun judo bo'lgan Bu xonanda shirini shoir Qudratjon bitgan
dil tasallo aytaman do'stim olmagin malol ba'zi qizlar bor beva'da bo'lar tayyor bevaqt misoyim bo'lib sanga beradi miskol o'ziga oshiq qilib sovra beradi ozor Tilpini bor qizlarida aslan qilmay e'tibor sendan puldorni ko'rsa fikr qilar hushyor jonaga jon aytadi javonligim bo'ldi xor shu bevafo qizga ko'p edim giriftor bir vaqtiga va'dalar ko'p berdi menga yor jonaga jon aytadi oshiqlikni bas qilay g'ami g'ussadan durib bir rohat nafas olay qizga vafo yo'q ekan indim boxabar bo'lay boshqa qizni men olsam bilgin jonamar bo'lay meni badduoyim shu seni ham yig'laganingni ko'ray yorim vafodor deb nohaq qilaman havas oshiqlikni shu joyga men endi qilaman bas zindagim bilan o'ynab taylab ketdi bir nokas o'sha sevgan yoringdan aytgan edim men fas o'zingga loyiq ko'rmading bevafo nokas hushyor bo'lgin sen o'zing inim jonagojon xudo jonimning o'zi dardingga bo'lsin darmon hech bir qizga vafo yo'q bilib qo'ygin shu zamon afsurda bo'lmayinim sen o'zing jonagojon yuz gulingdan bir guling ochilgan yo'q jonagojon shoir qudrat aytadi men yozaman she'ri ko'p juvonlar shu darni bo'lgan shu vaqt ta'siri zamona xarob bo'lgan tilpin chiqqandan beri meni do'stlar yig'latdi shoir qudratni she'ri